Menga sevishingni aytasanmi? Kechadan beri o'ziga kelmadi hali. Maktabga yangi qiz kelibdi, yoqdi menga. O'rtoq, direktor qizi ekan bu. Man kimlardan qo'rqqanimni ko'rganmisan? Mayli, lekin Rahmatjon urib o'pdi uni. Shirin bilan gaplashardi-yu. Yo'q, unisini bilmadim lekin. Ovchish o'ylab ko'rmadingmi? Nima qilishni bilmayapman. Yomon ko'nglim g'ash bo'lyapti-da. Ishqilib oxiri baxayr bo'lsin. O'ylamagin bularni. Boshqa chidolmayman. Hammasini Shiringa aytaman. Obbo, endi o'xshayotganda qo'ysangchi. Shirin, kimdir xafa qildimi seni? Yo'q, hammasi yaxshi, hech kim xafa qilmadi. Unga yolg'on bilan erishish niyatim yo'q. Shoshmasaman. Aniqmi? Ha? Shirin, to'xta. Ha? Sen jinni bo'lganmisan? Tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? O'zingdan o'zing kelib uryapsan. Yurlaring. Sen qol, o'zim boraman. Tushunarli. Sama? Sen ham qisib yursang bo'lmaydimi? San uchun shuncha ish chiqibdi. Yetmaganiga menga ham bitta tiqib oldi. Az, bu temani yopaylik. Nima bo'lsa ham Sama, bugun Shiringa sevishingni aytishing kerak. Bu ham to'g'ri. Menda zo'r plan bor. Kinolarda ketadi, maskalar taqib olib, tako ikki kishi bor, Yo, unaqa narsa emas. Aziz, eshitingda. Qara. Shundoq borasan, Shirinni to'xtatasan-da. Men seni sevaman deysan. Yo'q, qara, bizni xayolimiz kelmabdi. Daho. Yo, to'g'ri, sizlarga hozir g'alati eshitilyapti, bilib turibman. Menga ham g'alati eshitilyapti o'zimga ham. Ну, lekin sevgi oddiylikni yaxshi ko'radi. Unga ideal voqea yoki nimadirlar tuzish shart emas. Chin dildan gapirilsa bo'ldi. Ey, sevgi psixologi. Bo'ldi qilgan. Ha, bo'pti. Bugun aytganim bo'lsa. Vo! Ya Rab, ishqingda yor kuymoqdaman, didoring tilab, Ya Rab. Hali ham sevasan-a? Bir bor. Bu endi muhim emas.